Assalamu alaykum ve rahmetullah. Sözüm avvalıda Gazal Gızalı diye namlengen bu bayazının gaye muallifiden tartıp kitap okuvçiler kolugi yitip bar günüce cambazlık korsatken barça barçaga köpten köp rahmet aytmakçıman ve yana fırsattan faydalanıp şu günlerde devam etip durgan Navoiyxonlik ayyomi bilen barça adabiyot ixlosmandlarını muborakbod etaman. Hazrat haqlarida so'z borganida odatda hammamizning tilimizga birinchi bo'lib g'azal mulkining sultoni degan ta'rif keladi. Modomiki bu zot g'azal mulkining umuman so'z mulkining sultoni hisoblanar ekan, qolgan barcha ijodkorlar va adabiyot shaydolari ana shu mulkining ana shu mamlakatning fuqarolari hisoblanamiz. Navoiyday sultonga fuqaro bo'lish na qadar baxt, na qadar sharaf bo'lsa, shu qadar mas'uliyat ham yuklaydi albatta. Shu ma'noda fuqarolik burchimizni, fuqarolik mas'uliyatimizni Xudoim aslo unuttirib qo'ymasin. G'azal mulkining sarhadlari ufqdan ufqqacha kengayib boraversin. G'azal ohangi kirmagan ko'ngil, g'azalxonlik bo'lmagan xonadon qolmasin ilohim. O'ylaymanki, bu bayoz mana shu maqsadlar yo'lida tashlangan dastlabki qadamlardan biri va bu harakatlarimiz bardavom bo'lsin. Endi ushbu to'plamdan o'rin olgan ayrim g'azallarimni o'qib bermoqchiman. Bazmi gulshan bo'lsa gul yuz shoh farmoni bila, gul netib etmas hijolat eski chakmoni bila. Bog'aro davo qilib tur lablaring qandin uzun, yuvsa yuvsin mundog'aybin ul faqat qoni bila. Jon tutar har kimga mu bo'lsang mukofot dilbaro, qo'ymag'il mundoq oson shart el borar joni bila. Sen bila pinhona suhbat qurmoq istaydir ko'ngil, ne xayol qilg'ay kelishmay qurg'ur imkoni bila. Yor zulfin bo'yiga mast deb kiromi kotibayn, bitsalar nomamga birdek hatta rayhoni bila. Lo aqal vaslinga va'dang birla ey dildor ovud, ketmasin bedor ochiq ko'z birla armoni bila. Qayda sanam sandek nozik ado bo'lsin, kimki bo'lur oshiq mandek ado bo'lsin. Istadi dil darding qoni ravon oldi, neki balo bo'lsa anga ravo bo'lsin. Kunji labing uzra g'arqi sharob holing bo'lsa agar shundoq kayfu safo bo'lsin. Telba hayolimda manga lutf qilding, jon beru ol bo'lsa bo'lsa sanga bo'lsin. El na bilur holim nola qilib goh goh, avji desam voy voy deydi yana bo'lsin. G'uncha labin kul deb gulga qilib moyil, ayla naqsh hattot mayli xato bo'lsin. To'kma ko'zing yoshin bas huda behuda, qo'y tura tur bedor vaqti duo bo'lsin. Men g'azalxonlik navbatini samarqandlik ajoyib ijodkor o'zining qanday g'azallari bilan yuzlab adabiyot ixlosmandlari yuragiga g'azal ishqini, g'azalga muhabbatni ekib yurgan ajoyib shoir akamiz Ravshan Turdiyevga beraman.